Gulchehra Qudratilla qizi qalbdagi gavhar asari asosida. Jabbor Toshev, Tolibjon Mo'minov, Rano Yarashova, Zuhra Ashurova, Umida Narbayeva, Yunus Asqarov, Sharofiddin Muzrapov, Zulayho Ahmedova, Maftuna Ashurova, Nargiza Raimova, Hakim Halilov, Gavhar Hakimova, Shohida Usmonova, Bobur Shoh Qodirov, Nigina Umidjonova, Rahmatullo Valiyev, Javohir Jahongirov, prodyuser Shovoz Pozijonov, bastakor Otabek Zokirov, postanovkachi operator Ahror Olimjonov, operator Elyor Ibrohimxo'jayev, montaj rejissyori Davron Tojiboyev, dublyaj rejissyorlari Yunus Asqarov, Suhrob Xurramov, chiroq ustalari Sirojiddin Cho'lliyev, Nasrullo Xayrullayev, rejissyor assistenti Nigina Umidjonova, post production Xurshid Zaynalobiddinov, pardoz ustasi Marhabo Ziyoviddinova, ssenariy muallifi Uchqun Usarov, Oydin, postanovka rejissyor Oybek Karimov. Ha, Islombek. Nima qilyapsan? Suratlarim taxlab qo'yay degandim. Ha. Bolam, sen bilan bir maslahatli gapim bor edi. Qanday gap, oyi? Kooperativ uy olsak, nima deysan? Rostdan. Nega shu haqida o'ylab ko'rmadik, oyi? Men borib gaplashib keldim. Mana shu hujjatlarni tezda yig'sak, yana borib kelaman. Bu hujjatlarni asosiysi ishxonamda bor. Unda qolganini o'zim yig'aman. Yo'q. Sen darsingdan qolma. Hujjatlarni o'zim yig'aman. Oyi. Ha? Men o'qishimni sirtqiga ko'chiribman. Nega? Tinchlikmi? Bir yaxshi ish topganman. Bu yog'iga ishlamoqchiman. Yo'q bola. Bo'lmaydi. Sen avval o'qishni bitirib ol. Keyin ishlaysan bo'lam. Oyi. Men bu masalada ustozim bilan gaplashganman. Xo'sh. Ustozing nima dedilar? Rozilar oyi. Yaxshi ish topganman. Pul topsam sizga ham yordam bo'ladi, oyi. Yo'q bola. Men seni ishla deb majburlamayman. Endi agar o'zing shu xulosaga kelgan bo'lsang, men nima ham derdim? Sizni juda ham yaxshi ko'raman, aka. Har doim meni to'g'ri tushunganingiz uchun rahmat. Voy jonim bolam, arzimaydi. Oyi, qachon berar ekanlar? Hozir tayyor bo'lsin, xo'pmi? Mana bundan ham yeysan? Yo'q, yemayman. Bo'lmasa qos tayyor bo'lsin, xo'pmi? Assalomu alaykum. Menga suv berib yuboring. Mana. Oydin. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat. Oydinmisan? Ha. Rostdan o'zingmisan? Kechirasiz, siz kimsiz? Men ismingiz nima? Men sinfdoshing Robiyaman. Oydin, yaxshimisan? Yaqinlashma. Yaqinlashma. Oydin. Kim xato qilmagan? Men. Men xato qilmaganman. Senga munosib javob qaytara olmay. O'shanda xato qilganman. Oydin. O'tgan ish o'tdi. Meni kechir. Kechirim so'rama. So'rama kechirim. Kechirim so'rama. Oydin.
Oye, kim bular? O farishta qizim. O yerdagi farishta. Hech narsani tushunmadim. Ana tayyor. Rahmat. Ketamizmi, oyi? Yuring. Ana, yana ham barantroqmi? Ha, yana ham. Ha, qo'rqmaysanmi? Ha, yasha. Mazzami? Ana. Hozir. Kelinglar uchiram. Ana. Xo'sh, singlim. Kamchilik yo'qmi? Yo'q, hammasi joyida. Boshlig'imiz nomiga bitta ariza va nikoh qog'ozini notariusdan tasdiqlangani haqida bitta hujjat. Ikkita nusxada. Marhamat. Oye. Mana bunga qarang. Alibek Xolmetov nomiga ekan. Umrida menga ham, akamga ham biror marta mehr bermaganlar. Qo'limizdan yetaklab biror joyga bormaganlar. Juda alam qilyapti. Bolalarni erkalatib yurishini-chi? Bu odam men dadam emas. Ha, men dadam yo'q. Meni dadam ham, oyim ham, oyimni o'zlari. Men uni qadadadan nafratlanaman. Oyim bechorani endi tushundim. Hammasini bilib, ichiga yetib yashaganini endi tushundim. Ko'zimdan oqqan yosh dadam uchun yig'laganimni endi so'ngisi. Endi dadam uchun yig'lamayman. Ha, yig'lamayman. Boshlig'izga kirib chiqsam bo'ladimi? Opa, bu tezda hal bo'ladigan ish emas. Raqamingizni qoldiring, o'zimiz xabar beramiz. Yo'q demang, singlim. Bir uchrashib chiqay. Opa baribir qabul qilmaydilar. Gaplaringiz bo'lsa menga aytib ketavering. Opa, ko'p qop ketmaymiz. Meni ham to'g'ri tushuninglar, ruxsat bera olmayman, gap eshitaman. Unda xonasidan chiqishini kuta qolamiz, xo'pmi? Aytayapman, ko'p zarur gaplaringlar bo'lsa menga aytib ketaveringlar. Mayli, biz kuta qolamiz. Aka? Ya. Islombek. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Rahmat. Yanga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, tuzumsiz? Ko'rganimdan xursandman. Men ham. Qani bu yerda turmanglar, ichkariga kiramiz. Xo'p, oyi. Qani, yur. Kelinglar. Sizlarni rosa qidirdim. Ishlayotgan joyingizga bordim.
İslombekning o'qishiga borsam, sirtqiga ko'chirgan ekan. Sizni esa boshqa joyga ishga o'tgan deyishdi. Kumushni ham maktabidan surishtirib topa olmadim. Uydagilar yaxshimi? Sidiq akam ham yaxshimilar? Yaxshi. Qaysi birini aytay? Akam naqmoqligi deb hamma ozor chekdi. Xotini esa janjal qilaverib uyni sottirdi. Mana hozir esa o'zini nomiga 3 xonalik uy. Mashina olib ko'chib ketdi. Aka hammasiga dadamni o'zi sababchi. Onam ko'maylı. Hattoki bizni ham o'ylamadilar. Axir begona emas, bolalarimiz-ku. Aka, uy olishimizga yordam bering. Ish topganman. Pulni esa bo'lib to'layman. Yo'q. Uy olishga yordam bera olmayman. Uyni sizlarga o'zim olib beraman. Voy, yo'q. O'zimiz to'laymiz, Alibek. Yanga, dadam aytgan gaplaringiz sizdami? Men shunda ham sizlarni oldingizda qarzdorman. Menga qilgan yaxshiliklaringizni, darslarimga yordamlashganlaringizni hech qachon unutmayman. Agar siz bo'lmaganingizda men bunaqa darajaga erishmagan bo'lardim. Ay. Demak, Oydin shu yerda ishlaydi. Ha, shu yerda ishlaydilar. Bugun ishga kelganmi? Yo'q. Bir oyga deb ta'til olganlar. Xayriyat. Oxiri topdim. Ha, topdingiz. Shunday qilib manzilini bera olasizmi? Ha, hozir. Kumush, qizim, uydamisan? Ha? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Oyi, siz nega bizni aldab yashagansiz? Nima deb aldadim? Dadam nega bizlarga yaxshi gap gapirmagan? Siz esa dadang sizlarni yaxshi ko'radi, jonni ham beradi degansiz-ku? Hammasi yolg'on ekan, oyi, yolg'on ekan. Qizim. Oyi, dadam bizlarni emas, nargi borlarni yaxshi ko'rar ekan. Men aslida sizlarni emas. O'zimni aldab yashaganman bo'lam. Dadangni mehri uyg'onib qolar deb kutdim. Men sizni juda yaxshi ko'raman, oyijon. Ishqilib, baxtingizga doim sog' bo'layda, qizim. Alo. Assalomu alaykum. Ha? Men Oydin Otilovdaman. Nima? Uy masalasida deysizmi? Ha, berganman. Qachon?
albatta yetib boraman. Xudoyim, o'zingga shukr. O'zingga shukr, Xudoyim. Islombek? Kumush! Islombek! Siz boshqa gapni ham bilasizmi? Qachon qaraman, nisbatan yaxshi, nisbatan yaxshi deysiz. Qizim sizga havasga azob tortyaptimi? Siz meni gaplarimni oxirigacha eshiting. Eshitmayman. Qizimda bu yerda yotganiga 10 kun bo'ldi. 10 kunda bu yerda sizni eshitaman. Endi siz meni eshitasiz. Qizimni davolayman dedingiz. Men bor bir sotimni sotdim. Agar qizimni davolay olmasangiz, hammangiz ustingizdan tegishli joyga arz qilaman. Siz gapimni bo'lmang. Men yoshligimdan hayot bilan qaslashib o'sganman. Alamzada odamni qo'lidan nima kelishini yaxshi bilasiz-a? Biz qo'limizdan kelgunicha men sizni qo'lingizdan nima kelarkin deb kuzatib o'tira olmayman. Qizimni davolatish uchun kelganman. Agar davolay olmasangiz, keyin safar siz bilan sudda gaplashaman. Oyi, doktor opalariga ayting, boshqa ukol qilishmasin. Ukol qilgan paytda hamma joylarim og'rib ketyapti. Qizim, tuzalib olgin, keyin senga umuman ukol qilishmaydi, xo'p? O'zi qachon tuzalaman, oyi? Qadimi tuzalasan, qizim. Qachonligini ayting. Yana 3-4 kun sabr qilgin, xo'p? Keyin tuzalasan. Umuman tuzalmasam-chi, oyi? Keyin meni yaxshi ko'rmay qolasizmi? Yaxshi ko'raman, asalim yaxshi ko'raman. Men katta bo'lsam sizga o'xshayman, oyi. Unaqa dema, qizim. Hech qachon menga o'xshamagin. Nega, oyi? Agar kasal qizim bo'lsa, hamma narsalar olib beraman. Uni tuzataman. Menga o'xshashni xavasam qilma, qizim. Hozir bularni o'zim chiqarib tashlayman. Oy, uchu. Sen kimga gap qaytaryapsan, itdan tarqaygan? Bas qiling. Uzr dedi, ko'ningga olma. Nima? Chiqsa yo'q. Uzr? Uyimga bostirib kelgan bu-ku. Nega undan uzr so'raysiz? Nima? Uyim? Ha. Otam olib bergan meni uyim. Onam rahmatli to'g'ri aytgan ekan. Vaqt kelib, shu xotining shu uyni ta'na qilib otamga bergan deb yuziga soladi degandi. Yo hozir uyni bo'shatasan. Bo'lmasam bolalaringga qo'shib mana shu uyni yoqib yuboraman. Menga baqirmang. Ey, ovozingni o'chir patarangga lana. Patarimni tinch qo'ying. O'chir dedim. Ustaloqsan. Dada. Oye? Yaxshimisiz? Yaxshiman, bolam. Ana, hammasi ortda qoldi. Ha. Endi bu yog'iga hammasi yaxshi bo'ladi. Alibek amakindek yaxshi insonlar bor ekan. Bu yog'i hammasi yaxshi bo'ladi, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. O'z uyimizga qaytdik, oyi. Qaytdik. Qani yuringlar. Yuring, oyi.
oye, uyqum kelgani yo'q deb 2 kundan beri aldabsiz da. Uyqingiz kelganini bilgandim. Voy. Qo'llaringiz ham qadoq bo'lib ketdi-ku, oye. Charchagan bo'lsangiz, meni krovatimda uxlasangiz bo'lardi-ku. Voy. Anora, uxlab qopman-ku. Tuzumisan? Ha, oye. Yaxshimisan? Yura, qo'xoningga kiramiz. Yura, sal qizim. Aytilgan o'lchamlar bo'yicha gilamlar tayyor bo'ldimi? Yaxshi. O'sha aytilgan manzil bo'yicha tezroq borish kerak bo'ladi. Ha, albatta. Qimmat to'lovlar to'langan. Imkoni boricha tezroq, xo'p. Rahmat. Sog' bo'ling. Ancha yaxshi. Yana xato qilmaganmi? Bu safar atigi bitta xato qilibsiz. Yanga, qachon umuman xato qilmaydigan bo'laman? Ko'proq o'qisangiz, shunda umuman xato qilmaydigan bo'lasiz. Meni aloqa bo'lgim kelyapti. Sinfdoshim Oydinga o'xshab. Har kuni kundaligimni to'ldirib, 5 baho olgim keladi. Rostdanmi? Ha. Unda men sizni rostdan ham aloqaga aylantiraman. Rostdan? Hmm? Men ham rostdan aloqa bo'lamanmi? Bo'lasiz. Endi har kuni ikkalamiz birgalikda dars tayyorlaymiz. Sizni bahoningizda men ham ilmiy ishimni qilib olaman. Xo'pmi? Xo'p. Ilmiy ish nima degani yanga? Siz ham dars qilasiz-ku? Mana shu sizning ilmiy ishingiz bo'ladi. Meniki ham xuddi siznikiga o'xshab ilmiy ish bo'ladi. Tushundim. Mana. Bilaman. Bunday ishlar sizga yoqmaydi yanga. Lekin bu ishlarni sizning qayningiz sifatida emas. Meni odam qilganingiz uchun odam sifatida qaytaryapman. Meni odam qilganingiz uchun javob tariqasida qaytaryapman. Ularni barchasini mehnatlaringizni meva sifatida qabul qiling. Qolaversa bu xonadonni otangiz siz uchun sotib olgan. Bu xonadon sizdan boshqa hech kimga nasib qilmaydi. Xo'sh. Bu yog'iga yolg'iz yashamoqchimisan? Qiziqsiz, ha? Nega yolg'iz bo'lar ekanmi? Siz borsiz-ku. Bolalarim bor. Hech ham yolg'iz emasman, oya. Gapni aylantirma, qizim. Nima demoqchiligimni juda ham yaxshi tushunib turibsan. Rostiyamda, oya. Endi bu yog'ini peshonamdan ko'raman. Baxtimga siz bolalarim sog' omon bo'lib o'z o'rnini topib ketishsa bo'ldi. Oyijon, menga yana nima kerak? Yolg'izlik yarashar faqat Allohga degan maqol bor. To'g'ri. Lekin men yolg'iz emasman, oyi. Yolg'izlikdan qo'rqaman. Siz borsiz. Siz meni butun borlig'imsiz, oyi. Oyi, sizni maslahatingiz kerak. Qanaqa maslahat? Ishxonamdagilar uyinga mehmonga qachon chaqirasan deb qo'yishmayapti. Shunga mehmonga chaqirmoqchi edim. Voy, bolam. Mehmon mehmonni qo'ygin. Undan ko'ra ehson qila qolaylik. O'shanda hamma yaqinlaringni ham chaqirasan. Qarindoshlarni ham chaqiramiz. Oy jonim, o'zimni. Rostdan ko'nglimdagi gapni aytdingiz. Men shunaqaman, qizim. Doim seni ko'nglingdagi gaplarni topaman. Ammo sen hech qachon meni ko'nglimdagi gapni bilmaysan. Hmm.
qayerga ketib qoldingiz aka? Oyim bilan buvim sizni rosa qidirishdi. Ustozimnikiga borgandim. Shu bugun ustozingiznikiga borishingiz shartmidi? Tinchlikmi? Bugun uyda Ehson-ku? Qay Ehsonga ustozimni ham chaqirdim-da. Kellar kellami? Vaqtim bo'lsa o'taman dedi. Yana bozorga tushib kelishimiz kerak ekan aka. Nega bozorlik qilib kelgandim-ku? Kam ko'slari bor ekan. Endi shunga o'zim ketayotgandim. Mana buni ushla. Pulni menga ber. Sen oyimga qarashib tur, o'zim borib kelaman. Tushundingmi? Qo'lingizdagi qog'ozga ro'yxatlar yozilgan. Xo'p. Bolajonim azimjon, seni kelishingni bilaman. Kecha tunda uyinga borgan edim. Uxlab qolgansan shekilli, darvozani ochmading. Men singling Oydinning uyiga ketdim. Singling qo'yardi qo'ymay uyiga chaqirdi. Endi bir muddat singlingnikida turaman. Vaqting bo'lganda sen ham bor. Islombekka aytaman. Seningni manzilini senga aytadi. Ko'rishguncha bolam. Xolang Rizqiya. Ha, kelaveringlar. Voy, nima ham qilardim? Sizlarni kutyapman-da. Boshqa ishim yo'q. Mayli. Xo'p, kelinglar. O'zi keladigan odam nechta? Voy, anig'ini bilmayman, oyjon. Voy. Ha, eshitganlar kelaveradi-da. Ha, unda bu bitta joy kamlik qilmasmikin? Tag'in nariyoqqa ham joy qilib qo'ya qolaylik. Bo'ladi. Ha? Ha. Bo'p qoldingmi, qizim? Qani yuring, ustoz. Nariyoqqa ham joy qilish. Ha, rahmat. Voy. Bo'lib qol. Kelaver. Ya. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshi. Bular mening ustozim. Qobil yo'ldosh bo'ladilar. Ha, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Oydin, nima qutursan? Mehmonni yuqoriga chaqir. Chiqing, do'st. Chiqavering. Tortinmasdan chiqavering. Sen yaqqa kel. Nabirangizni rostdan ham Xudo bergan yuksak iste'dodi bor. Sizni esa nabiram juda ham hurmat qiladi. Haqiqatan ham yuzingizdan nur yog'lar ekan, domla. Rahmat. Sağ bo'ling. Peshonamda o'zi shu bitta qizim bor. Choyni menga ber. Qora choymi yo ko'k choymi? Ko'k choy oyi. Sen qora choy ham damlab tur. Nega oyi? Akangni ustozini qanaqa choy ichishini bilmaymiz-ku. Ha, oyi. Mayli, damlab chiq. Ke bolam. Tepiga chiq. Sizlar bemalol tortinmasdan o'tiringlar. Xo'p, rahmat. Men hozir. Mana bularni ko'ringchi, ustoz. Ochiqroq gapiravering aka. Agar ruxsat bersangiz, 13-chi palatadagi bemorni olib ketmoqchi edim. Axir, men sizga tushuntirdim-ku. Avval xulosalari chiqsin. Keyin qolganini gaplashib olamiz. Xohlasangiz,
tilxatam yozib beraman. Shunda ham tilxat yozib berasiz. Faqat yana ozroq sabr qilib turing. Mayli. Siz nima desangiz shu. Mana buni ichida qizil olmalar ham bor. Juda yaxshi ko'radi-da. Berib qo'yarsiz. Xo'p. Men yana kelaman. Yaxshi boring. Mana buni ichi. Juda chiroyli. Bo'chi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi. Issiq choy olib keldim. Oling. Siz oyimni taniysizmi? Ha. Ha, taniyman. Onangizni bilmadim-u, lekin men ularni yaxshi eslab qolganman. Hatto suratini ham chizganman. Yo'q, tashlamayman. Bunday rasmlar har doim ham chizilib vermaydi. Bu suratni katta qilib chizib ko'rgazmaga qo'yaman. Ha, shunday qilaman. Siz chizgan suratlarning orasida men oyimning rasmini ko'rmaganman? Men u suratni hech kimga ko'rsatmaganman. Hozir ovqat olib kelaman. Shu gap rostmi? Qanday gap? Qizimga javob berarkansiz. Faqat to'g'ri tushuning. Qizingizni butunlay tuzalib ketishiga imkon yo'q. Agar xohlasangiz, chet ellik mutaxassislar bilan gaplashib beraman. Kerak yo'q. Demak, qizim tuzalmasa kenda shundaymi? Bir umr shunaqa azobda yashab o'tadi, shunaqami? Oxirgi chora operatsiya. Shunda ham to'liq tuzalib ketishiga kafolat yo'q. Tushunarli. Unda men chiqib qizim narsalarini yig'ishtiray. Shoshmang. Yuzingizdagi chandiq masalasida professor bilan gaplashib ko'rgandim. Davolasa bo'lar ekan. Men sizga yuzimni davolatishim kerak dedimmi? Yo'q. Qachongacha chandig'ingizni bekitib yurasiz? Men sizga yordam bermoqchiman. Shart emas. O'zi yuzingizga nima qilgan? Uyimiz yonib ketgan paytda o't ichida qolib ketganman. O'shandan buyon olov ichidaman. Oya, nega chiqmadingiz? Ustozim ketdilar. Bu mekalamiz kuzatib yubordik. Yaxshi. Tinchlikmi, oya? Mazangiz yaxshimi? Yaxshiman, yaxshiman. Siz ham ustozim Qobil akani tanirmidingiz? Anam suratni qara. Chiroyli ekan. Buni qara.
Qara, chiroyli surat chiqibdi. Ha, juda ham chiroyli. Sizga ma'qulmi bu rasm? Ha, juda ham. Unday bo'lsa, sizga xalaqit bermay. Yoqimli tomosha. Juda chiroyli chiqibdi. Mana bu tog'larni xuddi haqiqiyga o'xshaydi ya. Yur, tomosha qilib bo'lgan bo'lsang ketaylik. Qara, ana u yigit qarab turibdi. Ha? Nega kuydirgan kalladek tirjayasan? Yur ketdik deyapman senga. Hozir qaytib kelsa, bosh qotirma o'yinni boshlanadi. Yana biroz tomosha qilsak bo'lardi. Asalni ham oz ishiri deysan-ku. Qani keta qolaylik. Yur, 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 yur. Yura qol, oydin. Nega menga shu paytgacha aytmagansiz? Meni tinch qo'y. Oye, endi uyimizga boramizmi? Hada qizim. Boshqa qayoqqa boramiz? O'zi ukolni hamma yog'imni ortib tashadi deding-ku? Og'ritsa ham mayli, chidayman. Yana o'sha shifoxonaga boraylik, oyi. Uyga bormaylik, oyi. Bormasak bo'lmaydi, Anora. Akeyni qo'shnikiga tashab kelganman, qizim. Nega akam dadam bilan qolmadilarmi? Yo'q. Dadang akeyni yana uribdi. Burnini qonatibdi. Shuning uchun qo'shnikiga tashab kelganman. Oyi, unda biz ham o'sha qo'shnilarnikida yashaylik. Bo'lmasam dadam meni yana uradilar. Shuncha urgani yetadi. Endi sizlarni urdirib qo'ymayman. Dadangga kerak bo'lmasanglar, mana menga keraksizlar. Qani, yura qo'q qizim. Ketdik. Xo'p.